istilohlarni bayon qilishdan murod kishi zikrga kirishib, o'zini poklab, taqvoga o'tib, sunnatga amal qilib, qalbini Allohga bog'lagandan keyin bog'lashga urinib mehnat qilsa, qalbida o'zgarishlar bo'ladi. O'shanda o'sha o'zida kechayotgan kechinmalarni to'g'ri baholay olishi uchun bu istilohlarni bayon qilib qo'yadilar. Ikkinchidan, biz siz kitoblarda ko'rsangiz, biror ulamoni so'zida eshitsangiz, o'shandan tushunishingiz uchun ham o'zingizda kechgan holatlarni anglashingiz uchun ham biror kitobda shu tasavvuf mavzusida o'qigan paytingizda shu ulamolarning gapini anglashimiz uchun bizga bu istilohlarni bayon qiladi. O'zimizdagi narsani anglash uchun kerak bo'ladigan jihati shuki, kishi o'zida kechayotgan holatni birinchidan bilmay qolib dovdiramaydi. Ikkinchidan, bu hozir istilohlarni bayonida u kishi aytgan paytda biz bilamizki, bu narsalar o'tkinchi narsalarligi. Shuning uchun aldanib qolmaslikka ham yordam beradi bu ilmlarni bilish. Ba'zi bir kishilarda shu birorta bir qalbida bir yorug'lik paydo bo'lsa, biror ma'rifat kelib qolsa qalbiga, darhol o'ziga baho berish paydo bo'lib qoladi. Men zikr qildim, shunaqa bo'ldim, taqvo qildim, shunaqa bo'ldim deb o'shanga aldanib qolish mumkin bo'lib qoladi. Ko'p bo'ladi, juda ko'pchilikda bo'ladi. Shaytonni toydiradigan makrlaridan bittasi shu majol bo'ladi. Shu yo'nalish bo'ladi. O'shanaqa paytda biz bu istilohlarni bilib olishimiz bizga foyda beradi. Ba'zilari mubtadiylarniki bo'ladi, ba'zilariniki muntahiylarniki bo'ladi bu istilohlarda aytilayotgan holatlar.